Assalomu alaykum, Rustamjon uz kanalining hurmatli obunachilari, chorva ishqibozlari, qo'zi qo'chqor ishqibozlari. Akalar, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'on saroyida, Xudo xolasa, Abdulaziz akamiz xonadonlariga kelganmiz. Shu yerda sotiladigan bo'g'oz hammasi, bo'g'oz sovliq qo'ylarimiz bor, akalar. Qirg'iziston yo'llari berk, Qirg'izistondan o'tgan, lekin hozir oldin o'tgan, hozir bekildi Qirg'iziston yo'llari. Ulgurib qolinglar, akalar. Xudo xolasa, bunaqasi qaytib keladi, yo'q, o'zimiz ham bilmaymiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar, layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bugungi sanamiz 22 noyabr, hafta kuniga shanba, 2025-yil. Kimga mana shunday sog'lom, sifatli qo'ylar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib, Rustamjon uzdan ko'rdim deb telefon qilsanglar, Xudo xolasa, скидка, chegirmalari bor, ha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sepsizmisiz? Rustam boy. Charchamayapsizmi? Kanalni obunachilari bitta chiroyli layk bosib qo'yasizlar. Qirg'izistonda mana Beshkekidan kelgan sovliqlar. Arzon ham, ishonchli ham, xudo Gap xohlasa. So'z yo'q, mo'qalaylaman. Faqat номер один lari bo'ladi degani mana shu bular. Qani, nechi bosh endi? 20 ta. 20 ta. Hammasi bo'g'oz. Hammasi bo'g'oz, javob. Yosh oyligi? 4 ta, 6 ta, 2 ta. 4 tish, 6 tish, 2 tish. Faqat yoshlardan, ha? Yoshlar. 2 tishlar ko'pmi, 4 tishlar ko'pmi? 4, asosan 6 tish. Asosan 6 tish, 4 tish, ha? Gap so'z yo'q. Bo'g'ozligi aniq. Bo'g'ozdagi 100% garantiya. Yemoq ichmoqlari qanaqa ekan? Ichmoqlari bir haftaga. Bir haftaga. Sinovingizdan o'tdi, ha? Sinovdan o'tdi qo'ylar. Nima berdingiz? Endi biz mosh to'pon beramiz. Mosh to'pondan sinovdan Dalani o'tgan. qo'ylari. Gap so'z Nima yo'q. bo'lsa yeydi. Bo'y bastilari? 85. 85, 80. 90, 80 lari ham bor. Bitta ikkita hurmatli obunachi, o oralarda qoralar turibdi. Xo'p, soni nechta dedik? 20 tami? 20 ta, 20 bosh. Dastlabki xizmatlarimiz qanaqa? Dastlabki Samarqandgacha. Samarqandgacha. Dona, bir dona olishsa hammi? Bir dona olsa. Yo ko'proq olishsam. Mana, hurmatli obunachilar. Bitta bitta olaman deganlarga mana bir qator ko'rsatib o'taveramiz. Hammasi voy voy, hammasi sog'lom. Gap so'z yo'q. Mana, hurmatli obunachilar. Mana. Donaga olaman deganlarga ham, оптом ga olaman deganlar ham ishi bitaveradi. Xo'p. Eng qizig'i ketdi endi. Narxichi, narxi. Narxi hammasini olaman degan odamga 6 milliondan berib beraveramiz. 6 milliondan kami bor, a? Endi 6 dan shunda berishadi, beraveramiz. Gap Lekin so'z yo'q. arzon, ko'rishsin mana To'xtab hamma. turing, bitta qaytarib olaylik. Xo'p, mana, hurmatli obunachilar. Kattalari lekin ko'p ekan mana. Misol mana, manisi, bunisi sovliq qo'ylar, lekin qo'chqorga o'xshab ketarkan. Hammasi bir joyga bo'lsa 6 6 milliondan milliondan beraveramiz. Kami bormi? Barakasiga? Endi hammasini olishsa. Xayri, xayri. O'tib beramiz. Ha, xayriga. Hammasini olib. 20 tasini 6 milliondan 120 million so'm оптом ga. Donaga bir dona olishsa nechi pul, nechi pul? Bir dona Katta kichigiga qarab. Yaxshilarni olishadi baribir. Zo'rini tanlab olishadi baribir. 6,5 dan berishaveradi. 6,5 dan. Xayri bor. Yo'l qo'yib beramiz. Yo'li bor, ha? Gap yo'q. Xo'p, siz chiqarib bersangizchi? Eng kichkinasini siz chiqarib bersangiz. Endi kelishamiz-da uni. Ha. Kelishilgan narx. 6 dan pastda bitadi u. Bir dona kichkinasini chiqarib bersangiz, baribir 6 dan pastda bitadi. Gap so'z yo'q. Quyuq suyuqqa demak 6 millionni atrofida bitar ekan. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqaverasizlar. Mana. Narx-navolar, qo'ylarni o'zi to'g'ri kelgan bo'lsa telefon qilinglar. Rustamjon o'zidan aloqaga chiqyapman deb qo'yish esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Olganga, sotganga Alloh barakasini bersin. Telefon qilaverasizlar. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'on saroyda bo'ldik. Bir dona layk bosib qo'yish esdan chiqmasin.